Davlat statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, oxirgi 3 yillikda O'zbekistonda tug'ilishlar soni keskin 30% ga oshib, 15 yoshgacha bo'lgan bolalar soni 10 million 500 ming kishini tashkil etmoqda ekan. Bu bunchalar ko'p deyishingiz mumkin, lekin bu sizlar va biz uchun ajoyib imkoniyat. Sababini hozir sizga tushuntiraman. O'zbekistonda oxirgi 5 yillikda mental arifmetika fani keng yoyilib, o'z samarasini ko'rsatib kelmoqda. Kroket intellekt rivojlantirish maktabi esa hozirgi kunda O'zbekistondagi eng muvaffaqiyatli va sifatli ta'lim markaziga aylandi. 3000dan ortiq bitiruvchilarimiz orasida o'tkazilgan so'rovnomaga ko'ra, hozirgi kunda mental arifmetika fani trenerlari 3 milliondan 7 milliongacha daromad qilishadi. Va bu daromadni ular o'zlarining asosiy ishlari va o'qishlaridan bo'sh bo'lgan vaqtlarida topishadi. Sizda ham ushbu kasbning mutaxassisi bo'lish uchun ajoyib imkoniyat bor. 29-aprel kuni navbatdagi kasbga tayyorlov kursimizga Buxoro shahrida start beriladi. Ha, aytgancha, joylar soni chegaralangan, bor yo'g'i 15 kishini qabul qilamiz. Ro'yxatdan o'tishga shoshiling. Birinchi darsda qatnashish bepul.